Albatta, bunday qorli va yomg'irli kunlarda yo'lovchi va haydovchilardan yo'llarda biroz ehtiyot bo'lib harakatlanish talab etiladi. Noqulay ob-havo Qoraqalpog'istonda ham ko'plab yo'l transport hodisalariga sabab bo'ldi. Xususan Beruniy tumanida Nexia va Howo yuk tashish avtotransporti to'qnashib ketishi oqibatida 5 nafar inson hayotdan ko'z yumdi. Joriy yil 21 yanvar kuni soat 15:25 chamasida Beruniy tumani G'uzor Buxoro Nukus Beniu avtomagistralining 651-kilometrida Beruniy tumanida 1982-yilda tug'ilgan fuqaro o'zining Nexia 2 rusumli avtomashinasida Nukus shahridan Beruniy tumaniga qaray harakatlanayotib, 1974-yilda Xorazm viloyatida tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi Howo rusumli yuk tash avtomashinasi bilan to'qnashib ketgan. Natijada Nexia avtomobili boshqaruvchisi hamda bir nafar yo'lovchi voqea joyida hayotdan ko'z yumgan. Shuningdek, Nexia avtomashinasi salonida bo'lgan boshqa yo'lovchilar ham turli jarohatlar bilan Beruniy tumani tibbiyot birlashmasi jonlantirish bo'limiga olib kelingan va afsus o'zlariga kelmasdan shifoxonada vafot etishgan. Voqeani kelib chiquv sabablarini o'rganib qaraganimizda, sirg'anoq kelib chiquv natijasida Nexia markali avtomashinasining tezligi qatti bo'lganligi sababli havo avtomashinasining алдына қарама-қарсы тәрепке шығып кеткені себебі осы ауыр ақыбетлі жол транспорт хадисесі келіп шыққан. Қарақалпақстанда соңғы 2 күнде күзетілген нақұлай ауа-хава жолдарда яна да құшыр болуш керек екенлігін көрсетіпті. Амина Құрбаниязова, Азамат Мырзабеков, Қарақалпақстан, Яшлар.